Şimdi ne diyeyim, şimdi Şortan cemaasını tebrikliyimiz. Alaba bilen. Şimdi bolladı. Ne diyeyim, oyun yakışı oyun oldu. Lekin şot biz için yakışıymaz. Şunun için. İşleşte doğan kılamız. Şimdi her 2-3 günden oyun bok durup da hazır. Şimdi bolladı çerçeş alametleri var. Şunların üstünde işleyeyimiz. Kutu kalacağız. G'ayratdagi natijaga qarangda 5ta o'yin mag'lubiyat, yaxshi natija emas. Nimadan kelib chiqyapti bu o'ylaysiz? Endi oxirgi 3 turni oladigan bo'lsak, baribir o'yinlar sal tig'iz qo'yilgani bilan nima qilib bolalarda charchash alomatlari umumiy endi shunaqa endi nima deymiz? Poligon ham uruvin endi sal salmas endi biroz bu yildan o'zi o'sib ketdi endi. Может biza sal u uruvinga moslasha olmay turganmizdir. Qarang, Xorazm o'yin boshidanoq Shortanga ochiq futbol taklif qildi-da. Keyin buni evaziga gol o'tkazib yubordi. Bu xatomidi, nima deb o'ylaysiz? Endi yutkazgandan keyin xato bo'ladi. Yutsak to'g'ri qaror bo'lardi shu. Nima deb o'ylaysiz, karantin mana shu yilgi holatda karantin bo'lmagan taqdirda jamoa biroz boshqacharoq shakllanarmi? Jamoaning o'yini biroz boshqacharoq tus olgan bo'larmidi? Karantinni mana shu uzoq vaqt davomida futbolchilar o'yinsiz, demak, praktikasiz shug'ullanishgani uchun o'sha narsa o'z ta'sirini o'tkazdimi Xorazm? U o'z ta'sirini Xorazm jamoasiga emas, butun dunyo futbolida ta'sirini o'tkazdi u. Undan qochib nima qilib bo'lmaydi shu. Endi shu mashg'ulotlarni ham uzluksiz o'tkazishni iloji bo'lmadi. Karantin yana yumshatildi, keyin yana karantin. Umuman o'sha bilan sal bog'lasa ham bo'ladi. Haqiqatan ham bugun jamoangiz juda yaxshi o'yin namoyish etdi. Bunday olib qarasa, teng kurashlar ostida o'tdi desak ham bo'ladi, to'g'ri. Agar natijani hisobga olmasak, nima deb o'ylaysiz, jamoangizga nima yetishmadi bugun? O'sha golli vaziyatlarini realizatsiyasiga. Endi nima deb aytsa bo'ladi endi? Po'moy menda hamma narsa yetishib turibdi, lekin bir-biriga sal ishonchsizlik bo'lyapti-da futbolistlarda. Uzlik, masalan, himoya bilan yarim himoya bog'lanishda sal uzilish bo'pti. Endi hujum bilan gol urmaganingizdan keyin muammosi ko'p deb o'ylayverasiz-da. O'zingiz muloqot yo'q demoqchisiz. Taktikani qanday o'ylagandingiz-u, qanday futbolchilarga singdirgandingiz-u, maydonda futbolchilar nimani ko'rsatib bera olishdi? Qaysi jihatdan qoniqib, qaysi jihatdan qoniqmadingiz? Endi aytaman desa hozir po'moyim matbuot anjumani vaqti ham yetmaydi. Shu kamchiliklar ustida ishlaymiz. Ko'p u siz muammolarini aytaman desangiz.